Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Amerika mavzusidagi suhbatimiz davom etadi. Bugungi mehmonimiz Muxlisa bo'ladi. Xush kelibsiz Muxlisa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Amerika vizasini olish biz uchun oddiy holatday bo'lsin. Xuddi Turkiyaga chiqib kelganimizdek chiqib kelaylik Amerikaga. Dunyoning top 100ligida turadigan universitetlarga topshirdim. Aha. Va qabul qilmasam ular menga rad javobi berishdi. Juda ham o'zimga nisbatan ishonchim tushib ketgan edi. To'xtang. Hozir bizni kuzatib turgan tomoshabin chalg'ib qolmasin-da. Siz o'zingizga loser demang. Chunki siz grant sohibasi siz. We are unable deb yozgan o'zi juda ham katta ta'sir qiladi o'sha vaqtda. Chunki bitta universitet emas, bir nechta universitet rad javobini berdi. O'zingiz haqingizda bir sizni kuzatib turgan mana tengdoshlaringiz sizdan kichkina sizni o'zini kumiridi sifatida ko'ra olishi uchun nima deya olasiz? Ustozlarim aytardi, tayyorlan, baribir kira olmaysan xalqaro universitetga, nima qilasan? Kontrakt qimmat, o'qiy olmaysan, anaqa-bunaqa deb bir ham qarshilik qilishgan. O'shanda bepul ishladingizmi? Yo'q, albatta. Nima bepul ishlayman? Bemalol o'qituvchilik qila olyapman. O'qituvchilik qila olyapsiz va yaxshi pul ishlayapsiz. Uydagilaringizdan hech pul so'raysizmi? So'rab turaman asosda, chunki baribir qizlarning xarajati ko'proq bo'ladi. Nima uchun faqat bilamizki o'zbeklarda o'g'il bolalarda networking kuchli. Desa faqat qarasangiz tanish bilish faqat o'g'il bolalarda, biznesmenlar ham o'g'il bolalar. Kam bizda biznes ladylar yoki qizlarning ham networkingi kam. Dunyo qarash shunchalik narsa ekanki, kengaysa kengayaveradi. Bu dunyo qarashni ertaga siz uchun farzandlaringizga o'tkazasiz. Bu juda ham zo'r natija beradi xudo xohlasa. O'shancha o'zbek auditoriyasiga kengroq ma'lumot yetkazish uchun, Amerika madaniyatini chuqurroq o'rgatish uchun ham yana ham kengroq miqyosda yuritish niyatim bor hozir Amerikaga borgandan keyin. Zo'r. Amerika vizasini qo'limga ushlar ekanman. Kimningdir Amerika ketishiga va oldida bir maqsad qo'ya olishiga o'zida jasorat sezganini ko'rib, bag'oyatda xursand bo'laman. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Amerika vizasi mavzusidagi umuman olganda Amerika mavzusidagi suhbatimiz davom etadi. Bugungi mehmonimiz Muxlisa bo'ladi. Xush kelibsiz Muxlisa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muxlisa, Amerika vizasini olganingizda birinchi emotsiyangiz qanday bo'ldi? Xursand bo'ldim albatta, chunki orzularim ushaldi. Endi qarang, o'zingizni personal blogingizda, Telegram kanalingizda shuni o'qidim. Viza oldimmi, yo'qmi, ishonmayapman degan so'zni yozgansiz. Birinchi viza beruvchi konsular aytdiki, "Ha, hozir vizangni tasdiqlayapman. Senga viza bermoqchiman. Chorshanba kuni kel" dedi. To'g'risi pasportingizni olib qoldi. Pasportni olib qoldi, chunki qoldim. Chorshanba kuni 3da kelaymi deb qaytadan so'radim. Keyin ha kel dedi. Keyin shu bilan chiqib ketdim, o'zim bosib, jam bo'lib chiqib ketdim. O'sha paytda ishondim, oldim. Demak, Muxlisa oldim vizani. Chiqib, xursand bo'lib yugurib chiqib tabriklashdim ha va ota-onamga telefon qilib aytdim. O'shandan keyin vaziyat bir yarim soatlar o'tgandan keyin ishonmay boshladim. Nahotki men shu vizani qo'lga kiritdim. Chunki pasportingiz qo'lingizda bo'lmagan. Yo'q edi. Amerika vizasini ko'rinishi qanaqa ekanligini ham bilmasdingiz. Bilardim, lekin rasmda ko'rgansiz. Rasmda ko'rganman, qo'limda esa yo'q. Hattoki vizani olish kunimgacha, pasportni olish kunimgacha rostdan oldimmikan, hozir posolstvoga borsam yana yo'q, senga viza bermadik, o'sha kun adashdik degan narsalar bo'lmasmikan, juda ham shunaqa xayollar bo'lgandi. Rostdan ham qo'rqqan edim. Zo'r, qarang. Nasib bo'lsa bizga ham shunaqa davrlar kelsa-ki, Amerika vizasini olish biz uchun tabiiy holat bo'lib qolsin. Oddiy holatday bo'lsin. Xuddi Turkiyaga chiqib kelganimizdek chiqib kelaylik Amerikaga. To'g'rimi? Xudo xolasa. Men ham birinchi Amerika vizasini qo'limga olganimda xuddiki bir katta bir yutuqqa erishgandek ko'rinib ketganda odamga. Bu o'z-o'zidan odamni o'ziga bo'lgan ishonchini oshirgan ekanda. Sizda ham xuddi shu hissiyot bo'ldimi? O'zingizga bo'lgan ishonch qanchalik oshdi? Juda ham, chunki mana shu Amerika vizasini qo'lga kiritishimdan oldingi haftalar, oldingi oylar juda ham og'ir o'tgan menda, chunki Amerika universitetlariga yana qayta topshirgan edim. Top universitetlarga. Aha. Hozir siz Westminster universitetida o'qiysiz. Birinchi kursda o'qiyman, yana men to'xtamasdan yana topshirib ko'rdim. Aha. New York University top reytingda, dunyoning top 100ligida turadigan universitetlarga topshirdim. Aha. Va
qabul qilmasdan ular menga rad javob berishdi. Shundan keyin juda ham o'zimga bo'lgan ishonchim juda ham tushib ketganida, mart oyini oxirlari vizaga tayyorlanyapman. Har hafta bo'ladi endi. Har hafta chiqadi javoblari. Kechasi bilan yig'lab chiqardim. Qanaqa loserman, qanaqa bir ishimga erisha olmaydigan hayotda shu narsalar qo'limdan kelmadi deb juda ham o'zimga nisbatan ishonchim tushib ketgan edi. To'xtang. Hozir bizni kuzatib turgan tomoshabin chalg'ib qolmasin-da. Siz o'zingizga loser demang, chunki siz grant sohibasisiz. Siz loser demang, siz Westminster universiteti talabasisiz. Shunday. Loser demang, qo'lingizda working travel vizasi bor, Amerikaniki. Endi loser deganda qaysidir universitet sizni hozir applicationimiz yopiq, qabul qila olmaymiz degan so'zni ishlatgan bo'lsa, siz o'zingizni loserga chiqarishingiz bu xato narsa. Lekin o'sha vaqtda hissiyotlarga berilib ketib, ularning rad javobi we are unable deb yozganini o'zi juda ham katta ta'sir qiladi o'sha vaqtda. Chunki bitta universitet emas, bir nechta universitet rad javobini berdi. Sababini aniqlay oldingizmi? Ularda chunki bu yil juda ham nima deydi, musobaqalash juda ham kuchli bo'lgan va ularda qabul qilish foizi 16%, 20%, ya'ni 100tadan 16ta butun dunyo bo'yicha. 100tadan 16ta, 15. Men shu darajada palandorga osilib qolgandim. O'shaning uchun rad javoblarni oldim. Lekin ozgincha vaqt o'tmasdan vizaga kirib chiqdim va vizani olishimga nimagadir ichimda qanaqadir ishonch bor edi. Balki vizani ola olarman, chunki shuncha rad javobini oldim. Endi bu safar o'xshab qolar Amerika orzusi degan ichimda qanaqadir ishonch bo'lardi. Lekin o'shanda ham juda hayajonlandim. Agar bu viza ola olmaganimda men uchun qattiq katta zarba bo'lgan bo'lardi. Qarang. Amerika orzusi uchun. Amerika orzusida yurgan Westminster talabasi aslida kim? Aslida. Ya'ni muxlisa kim o'zi? Muxlisa oddiy o'zbek qizi. Qayerdansiz? Jizzax viloyatidan, Jizzax viloyatining Arnasoy tumanidan. Chekka bir tuman. Qanday qilib chekka bir tumandan yosh o'zbek qizi chiqib, o'sha Amerika vizasini egallaydi. O'zingiz haqingizda bir sizni kuzatib turgan mana tengdoshlaringiz sizdan kichkina sizni o'zini kumiri sifatida ko'ra olishi uchun nima deya olasiz? Ismim Muxlisa, yoshi 18 da. 1 yil avval mana shu Target o'quv markazi tomonidan tashkil etilgan abituriyent ikkinchi loyihasiga kelganman. Bir yil hayotimda katta o'zgarishlar qilgan. Undan oldin o'sha o'zimizni tumanimizda 9 yil maktabda o'qiganman. 2 yil esa Jizzax shahridagi Sayiljon litseyda o'qiganman. Va undan keyin 2-kurs vaqtimda 2-kurs tugatmasdan Targetga kelganman. Targetga kelib o'qib, bir nechta universitetlarga topshirib, masalan, Westminster, Webster, Tim, Singapurski, Cambridge va Arizona universitetiga ham kirgan edim. Amerika. Amerikadagi va grant ham etgan edim unda. Scholarship 20,000. Lekin ketmaganman. Shu o'qishlarga kirdim. Undan keyin meni mana shu abituriyent kino loyihasida ajratilgan 12 grantga loyiq deb topilganimdan keyin grant sohibi bo'lganman va Westminster universitetini o'qishga tanlaganman orasidan, kirgan universitetlarim orasidan. Ota-onam nimaga aynan Westminster? Ota-onam maslahati bilan, ular bilan kelishgan holda Webster bilan Westminsterda juda ikkilanganman. Keyin Westminster ancha yildan beri bor. Ancha rezultatlar ko'rsatgan, bitirgan talabalar ham katta yutuqlarga erisha olgan va ota-onam mana shu universitetga ishonch bera olganligi uchun ular meni mana shunga yo'naltirgan. Mana shu universitet tanlay qolgan. Siz kirishingiz mumkin edi-ku oddiy moliya universitetiga, diplomatiya universitetiga, jahon tillariga, milliy universitetga. Nimaga ularga emas, aynan Westminsterga? Menda oldindan o'sha maktabda 9-nchi sinf yoki litseyda o'qib yurgan vaqtimdan beri menda o'zbekistonliklarga topshirish niyati hech qachon bo'lmagan. Men har doim xalqaro miqyosdagi ilmga intilganman. Yo, lekin o'qituvchilarimizda, repetitorlarimizda juda ko'p eshitamiz. Kuching yetgan universitetga topshir. Sizda hech eshitilganmi shu so'z? Ha, bizani ham litseyda masalan xalqaro universitetlarga tayyorlamasdi. 5ta fan o'qittirib, majburlab, testlarga tayyorlab, DTM testlariga. O'shanda har doim men qarshi chiqardim. Ustozlarim aytardi, tayyorlan, baribir kira olmaysan xalqaro universitetga, nima qilasan, kontrakt qimmat, o'qiy olmaysan, anaqa-bunaqa deb bursa ham qarshilik qilishgan. O'shanda unda ham ularga nisbatan nima deydi, ularni
yurgan anaqa aytgan gapiga kirmasdan o'zimnikini ma'qullab xalqaro universitetlarni niyat qilganman, shunda o'qiyman. Men shunga tayyorlanaman. Ingliz tilidan tayyorlanib, IELTS o'qiyman va matematikadan tayyorlanaman. Faqatgina ikkita fanda tayyorlanib o'qib yurganman. Va keyin yo'limdan o'sha abituriyentlik loyihasi chiqib qolgan, keyin o'ylaganmanki, meni orzularim ushlash uchun bu bitta bosqich. Ko'prik vazifasi o'taydi. To'g'ri kontraktni qimmat, u to'g'ri yo'l to'lashi. Keyin bu yerda grant bo'lgan imkoniyat. Bu katta imkoniyat bo'lgan, o'shaning uchun topshirganman va mana shu grant talablariga mos kelganim uchun tanlab meni shu grantga loyiq ko'rishgan. Va bu meni katta yutug'im bo'lgan. Yaxshi, hozir mana o'sha birinchi kursingiz mana yakuniga yetdi. Grant olib universitetda o'qish zavqini aytib bering. Bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz, tengdoshlaringiz yoki hozirda abituriyent 3.0 loyihasida o'qiyotgan abituriyentlar grant ishtiyoqida bo'lishi uchun yoki grantni mazasini tatishi uchun bir nima deya olasiz? Grant menga mana shu 12 grantdan biri menga qanaqa imkoniyatlar berdi? Birinchi navbatda universitetda kontraktim to'landi, tekin o'qiyapman. Ikkinchi navbatda menga hali tajribam bo'lmasdan turib, birinchi kurs bo'la turib menga ingliz tilidan o'qituvchilik uchun imkoniyat berdi. O'qituvchilik deganda endi qaysi yoshdagi kontingentga shuni aytib ketinglar? Asosan 7-sinfgacha bo'lgan bolalarga. Chunki men yaxshi ko'raman kichkinalar bilan ishlashni. Shuning uchun ham so'raganman kichkinalar bilan bering. Lekin sizga ish bergunimizcha ish o'rgatdikmi yo'qmi? Albatta, chunki menda hali tajriba yo'q. O'shaning uchun o'qish hamma kirib bo'lganimizdan keyin iyul va avgust oylari o'qish boshlangungacha albatta amaliyot jarayonlari bo'ldi. Unda biz mana shu targetdagi katta ustozlardan tajribalar oldik. Ularni darslarga kirib, qanaqa o'qitish sistemalari, qanaqa tarzda bolalar bilan qanaqa munosabat qiladi, ular bilan qanaqa yondashuv qiladi, hammasini o'rganib tajriba oldim. Endi grantni menga bergan imkoniyatlari shu. Grantni bizni kuzatib turganlar aniqroq tushunishi uchun siz tajriba olish jarayonida bepul ishladingizmi? Yo'q, albatta. Nima bepul ishlayman? Albatta ish haqi beriladi ishlaganimdan keyin qanchadir qismi kontrakt. Yo'q, ish o'rganish jarayonida siz mana IELTS da oldingiz. Grant sohibasi bo'ldingiz. Ish o'rganish jarayoningizda, chunki bizda internship programmamiz bor, ya'ni stajirovka. Stajirovkada biz pul to'lamaymiz. Lekin zo'r imkoniyat beramizki, siz bizga ishga qolish imkoniyatini ega bo'lasiz. Yoki boshqa joyga ishga kirmoqchimisiz, ish o'rganish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, ko'pchilik shu narsadan qochadiki, bepul ishlaymanmi? 2 oy bepul ishlaymanmi? Mana shu haqida nima deya olasiz? 2 oy bepul ishlash, ya'ni stajirovkada, internshipda yurish sizga nima berdi? Bepul yoki pulli bu internshiplar asosan maqsadi u sizga tajriba berish. Pul emasdi. Bu 2 oy mobaynida men pul olishga ham qiziqmaganman, chunki muhimi menga tajriba kerak edi. O'rganmoqchi bo'ldim. Juda ham ko'p ustozlardan tajriba o'rganmoqchi bo'ldim. Va o'rgana oldim, chunki CELTA olgan o'qituvchilar bor, IELTS'lari 8.5 ustozlar bor. Ularni bilimini olish o'zimizga. Chunki har qanaqa odam ham kel senga o'qituvchilikni o'rgataman deb keta olmaydi. Target esa menga mana shu imkoniyatni berdi. O'sha tajribani evaziga siz hozir bemalol o'qituvchilik qila olyapsiz. O'qituvchilik qila olyapsiz va yaxshi pul ishlayapsiz. Uydagilaringizdan hech pul so'raysizmi? So'rab turaman oz-ozda, chunki baribir qizlarning xarajati ko'proq bo'ladi. Demak, siz ko'proq ishlashni maqsad qilishingiz, ya'ni ko'proq oylik. Yaxshi, qarang. Bizga ota-onalar shunaqa bir murojaatlar qilishadi-da. Qizlarni chet el universitetida o'qish nimaga kerak? Siz nima deysiz shu savolga? Men tushuntirib to'g'risi charchadim. Sizni o'zingizdan eshitsin, aynan chet el universitetida o'qiyotgan talabadan eshitsin. Nima deya olasiz shunaqangi qizim chet el universitetida o'qish kerak emas, oddiy bir jahon tillariga kirsa ham bo'laveradi yoki oddiy milliy universitetga kirsa ham bo'laveradi deydigan ota-onalar bor-da. Ya'ni farzandiga to'sqinlik qiladigan ota-onalar bor. Shularga nima degan bo'lardingiz? Agar ota-ona farzandini kattaroq yutuqlarga, kattaroq marralarga erishishini xohlasa, farzandiga hech qachon to'siq qo'ymaydi. U xoh qiz bola bo'lsin, xoh o'g'il bola bo'lsin. Ota-onani hayotda yashashdan maqsadi o'zi nima? Farzandini
orzularini ro'yobga chiqarish, ularni katta-katta yutuqlarini ko'rish. Mening fikrim shu. Shunaqa ekan, nima uchun qizingizga imkoniyat bermasligingiz kerak? U ham haqli, xalqaro universitetlarda o'qisin, networkingga kengaysin. Nima uchun faqat bilamizki, o'zbeklarda o'g'il bolalarda networking kuchli. Desa faqat qarasangiz, tanish bilish faqat o'g'il bolalarda, biznesmenlar ham o'g'il bolalar. Kam bizda biznes ladylar yoki qizlarning ham networkingi kam. Networking bu shunaqangi zo'r narsaligini men mana shu 1 yil ichida juda ham boshimni o'tkazib juda ham chuqur tushunib oldim. Va universitetda, xalqaro universitetda nima bo'ladi? U yerda har xil backgroundga ega talabalar bo'ladi. U yerda xilma-xillik juda ham kuchli. Kimdir qanaqadir yutuqlarga erishib kelgan, kimdir qanaqadir oiladan chiqqan, kimdir nimandir boshdan kechirgan, maqsadlarni erishdingiz ularni. Qanaqangi katta maqsadlarni qo'ygan, unaqa atrofida unaqa bo'lgan odam albatta yuksaklikka intiladi, balandroq narsalarga erisha oladi. Faqat farzand o'g'il bolalarga bunaqa imkoniyat bera olmasdan qizlarga ham berish kerak. Nimaga? O'g'il bolani o'qitibsiz, o'zingizga foyda qilsiz, qizingizni o'qitibsiz, ummatga foyda qilsiz. Ana shu gap kerak edi. Shuni boshqatdan ayting. O'g'lingizni o'qitibsiz, o'zingizga foyda qilsiz, qizingizni o'qitibsiz, ummatga foyda qilsiz degan. Payg'ambarimiz ham oldiga kelib, bir sahoba kelib so'raganda, shuncha pulim bor. O'g'limni o'qitaymi, qizimni o'qitaymi deganda payg'ambarimiz ham maslahat bergan. Birinchi qizingni o'qitdi. Shunday ekan, payg'ambarimiz hattoki shunaqa tavsiyalar bergan ekan, nimaga siz qizingizga bunaqa imkoniyat bermasligingiz kerak, qadrli ota-onalar. Bering imkoniyatni qizingizga. Qanaqa qizlarni shunaqangi o'g'il bolalarga kerak bo'lsa, o'g'il bolalardan da ko'proq natijalarga erisha olish potensiali bor qizlarda. Agar siz o'sha imkoniyatni bersangiz, albatta O'zbekiston qanchalar rivojlanib ketadi. Qanchalar kelajakni, butun kelajakni tarbiyalaydigan albatta ona bo'ladi. Kelajakda agar mayli universitet, xalqaro universitetda o'qibdi, shuncha kontrakt to'labdi, lekin mayli u ishlamas yoki boshqa bo'lmasin, lekin uyida o'tirib farzandini qanaqa tarbiyalashni biladi. Unga kichikligidan qanaqa yo'l-yo'riq ko'rsatishni biladi. Albatta. U bilan masalan o'smirlik jarayoni bo'lishi mumkin. Har xil vaziyatlar kechadi farzandlarida. Unda qanaqa yondashuv qilishni biladi. O'qigan, uqqan ilmli qiz. Farzandiga qanaqa yondashuv qilib, uni har xil vaziyatlardan qanaqa olib chiqib ketish, u bilan do'st bo'la olishi biladi. O'qimagan yokida o'qimagan demaylik, mayli ilm olmagan, qanaqadir ilmli bo'lmagan qiz faqatgina farzandini nima deyish mumkin. Shunchaki ha o'qi, maktabga bor, boryapsanmi? Shunaqa oddiy narsalarni so'rash mumkin. Lekin ilm olgan inson uyida o'tirib ilm olishdan to'xtab qolmaydi, uyda o'tirsa ham. Kitob o'qiydi, har xil o'z ustida ishlaydi, yangi bilimlarni o'rganadi. Farzand esa uyda ko'rganini qiladi albatta. Farzandga borib, kitob o'qi degan bilan o'qimaydi. Albatta ota-onasida ko'rsa, farzand o'sha narsani takrorlaydi. Mana shu orqali farzandga tarbiya berish kerak. Bu narsani esa ilmli qizlar biladi, o'ylayman. Zo'r. Demak, sizda mana shunaqangi ilmga nisbatan chanqoqligingiz, tirishqoqligingiz ga ota-onang sababchi bo'ldimi? Albatta, ota-onam sababchi bo'lgan. Qaysi nuqtalarda? Oiladagi muhit sababchi bo'lgan. Chunki aytganimdek, kichikligimizdan uyda kitob o'qiladi, gazeta, har xil ilmga oid narsalar qilingan. Yoki buvim ham rahmatli bujonim ham juda ham ilmli inson bo'lganlar. Har doim ularnikiga borganimizda, masalan, qishloq joylarda svet o'chib qoladi-yu, svet o'chganda ham she'rlar aytirardi, g'azallar aytirardi. Borganimizda har doim bizga hikmatli narsalarni aytib berib, bizga o'qitirardi. Juda ham ko'p bu jonimni ham tarbiyalar singan menga. Ular ham o'zlari o'qituvchi bo'lgan edi. O'shaning uchun ota-onam ham har doim farzandini o'qitish tarafdori bo'lgan. Dadajonim ham chunki oliy ma'lumotli inson bo'lganligi uchun. Faqatgina bolalariga emas, qizini ham o'qitish xohlaydi va meni orzularimni har doim ro'yobga chiqishini xohlaydi, ushalishini xohlaydi. Hech qachon shu paytgacha meni maqsadlarimga nisbatan qarshichilik qilgani yo'q. Huzur, juda ham xursandman. Demak, azizlar, mana shunaqangi farzandlarini o'qitishga bo'lgan ishtiyoqi baland ota-onalar jamiyatimizda ko'paysa, o'ylaymanki, bizda butun xalqimizni, millatimizni fikrlash darajasi ko'tariladi. Biz mana chet elga chiqqaningizda xudo xolasi mana ko'rasiz, tashqaridan turib O'zbekistonga qarasangiz, aksariyat aholimiz, juda ham ko'p aholimizda fikrlash daraja pastligini evaziga bizda millat rivojlanishi yo'q. Millat rivojlanishi juda sekin.
kimdir va deb harakat qiladi-yu, butun mahalla qo'ysang-chi degandan keyin qarabsizki, boyaginda ham ishtiyoq so'nishni boshlaydi. Demak, odam zotda ishtiyoqni kuchaytiradigan oddiy bir farzandlardagi ishtiyoqni kuchaytiradigan bu ota-ona sababchi bo'lar ekan. Zo'r, juda ham xursand bo'ldim. Demak, yana bir oxirgi savolim. Bizni ko'rib turgan tengdoshlaringiz shu savol boshidan o'tyapti. Amerikada siz nima qilasiz? Nimaga Amerika? Qachon qaytasiz? O'zi qaytasizmi o'zi? Mana shunaqa savol yoshlarda kallasida aylanadi. Sizda shu savol bilan murojaat qildik. Nima uchun Amerika? Nima qilasiz Amerikada? Nima uchun Amerika? Bu yoshligimdan orzuyim Amerika. O'zi ingliz tilini o'rganishimga ham sababchi bo'lgan narsa shu. Ya'ni dunyo ko'rish, dunyo kezish, Amerika shunaqa katta-katta davlatlarda sayohat qilish ingliz tilini o'rganishimga sababchi bo'lgan. Bu kichkinaligimdan shu orzuyim bo'lganligi birinchi sabab. Ikkinchi sababi Amerikaning 50 ta shtati bor. Men aytamanki, 50 ta shtat bu 50 ta davlat deyman. Chunki ularning iqlimi har xil. Har bitta shtatning o'ziga yarasha udumlari, urf-odatlari, yashash tarzi bor. Bu menga qiziq va ularni bitta Amerikani o'ziga bitta vizani olish orqali butun bir 50 ta shtatni ko'rib 50 xil narsani o'rganish mumkin. Katta imkoniyatlar bera oladi deb o'ylayman. Shu uchun. Yana bitta uchinchi sabab Amerika bu imkoniyatlar diyori. Amerikada siz u tomon bitta qadam bossangiz, Amerika sizga ikki qadam qaytaradi. Shu uchun ham men ko'proq shu davlatni xohlaganman. Va hozir men Amerikaga Work and Travel programmasi orqali ketyapman. Bu qanaqa programma? Bu ish va sayohat, ya'ni almashinuv dasturi. Buning asosiy maqsadi talabalarda mana shu Amerika madaniyatini o'rganish. Ularni ichidan o'rganish, ya'ni Amerikani o'zidan turib, u yerda xalqi bilan birga ishlab, muloqot qilib o'rganish imkoniyatini beradi. Bu faqatgina Amerika emas, Work and Travel programmasi butun dunyo talabalari uchun. Mana xudo xolasa borasiz, ko'rasiz, Yevropadan birga ishlaydiganlaringiz bo'ladi. Xitoydan, Malayziyadan, har xil Avstraliyadan dajo kelishadi. Siz Amerikada mana o'zim qatnashganman endi shu programmaga. Menda ham Italiyadan bor edi, har xil davlatlardan, Yevropadan bor edi. Ular bilan siz fikr almashasiz. Nima uchun culture exchange, ya'ni madaniyat almashinuv? Siz ularni fikrlashi, dunyo qarashi ham sizda qandaydir bir boshqacha taassurot paydo qiladi-da. Ya'ni menda ham shunaqa bo'lgan, Yevropadan kelgan bir o'quvchi, talaba, u ham student, lekin yoshi mendan kichkina. Lekin ko'rsangiz, harakati, shijoati va rivojlangan davlatda yashagani uchun dunyo qarashi boshqacha-da. Keyin o'zimga aytganman, to'xta. Men undan yoshim katta-ku, nimaga meniki undan pastroq? Kechira olmaganman o'zimni. Yana ham harakat qilganman. Men rivojlanmagan yoki qoloqroq davlatda o'sganim meni aybim bo'lmasligi kerak degan maqsad qo'yganman-da. O'shaning uchun ham men Amerikaga qarab intilib, o'shani har xil millat vakillari bilan suhbatda bo'lganman. Demak, siz ham Amerikada shunga qattiq e'tibor bering. Har xil davlatdan kelgan talabalar bilan networking dedingiz o'zingiz. Demak, networking bilan juda qattiq ishlashingiz kerak. Dunyo qarash shunchaki narsa ekanki, kengaysa kengayaveradi. Bu dunyo qarashni ertaga siz uchun farzandlaringizga o'tkazasiz. Bu juda ham zo'r natija beradi, xudo xolasa. Qaytib kelasizmi Amerikaga? Ha, albatta. Yo'da noqonuniy qola olmayman, chunki mendan keyingi avlodni o'ylayapman. Men sabab ular Amerikaga kira olmay qolmasligi kerak. Chunki birgina ta'sir bo'lishi mumkin. Juda ham xursandman, ya'ni qaytib yana o'qishingizni davom ettirishingiz kerak. Demak, Work and Travel programmasi azizlar, bu 4 oylik J1 viza. 4 oyda talabalar uchun mo'ljallangan. Endi O'zbekistonda faqat Westminster, Singapurski xalqaro universitet talabalariga beradi. Mahalliy universitet talabalariga bermaydi bu vizani. Faqat xalqaro talabalarga beradi. Chunki ularda qaytib kelishadi. Mahalliy universitet talabalari qaytib kelmaydi. O'shaning uchun Amerika posolstvosi ham mahalliy universitet talabalariga viza bermaydi. Shunaqa bir prinsipialni yondoshishadi. Barcha bizni kuzatib turgan talabalar, yoshlar, hali universitetga endi kirmoqchi bo'lgan yoshlarga tavsiyamiz, Work and Travel programmasi dunyo kezishingiz uchun, dunyoni ko'rishingiz uchun zo'r programma. Qatnashing albatta, hech qanaqangi to'siqlar sizga nima qo'rquv bo'lmasin. Ola olamanmi, yo'qmi, u yerda o'zimni yo'qotib qo'ymaymanmi, o'zim
Unaqa gap kerakmasdi bizga. Mayli, shular haqida ham gapiraversam. To'siqlarni yenganim, chunki. Ya, sizda qanaqa to'siqlar bo'lgan o'sha to'siqlar haqida? Birinchi ota-onam o'zi sari qo'rqishdi, chunki bir o'zing bo'lasan, begona joy, qo'rqmaysan u yerda, biz bo'lmaymiz. Telefon qilsang, darrov oldingi bor, yetib bora olmaymiz. Deyishdi, kim aytdim, yo'q, men hammasiga tayyorman. Nima qiyinchilik bo'lsa, hammasini boshimdan o'tkazmoqchiman, imishlar uchun ham bormoqchiman. Challenge uchun, chunki bu insonni hayotga juda ham yaxshi tarbiyalab beradi, qiyinchiliklar. Keyin mayli deb rozi bo'lishdi ular. Mayli bora qolgin, o'sha Amerika orzusi senga armon bo'lmasin dedi dadam. Lekin yana qarshiliklar bo'ldi atrofdan. Amerikaning o'zida turgan amakilarim yo'q, jo'natmang dedi. Kimasi, nima qilasiz jo'natib, qiz bolani deb shunaqa qarshiliklar bildirishdi. Men hayron qoldim o'shanda, nahotki. Keyin dadamni dadasi bobom ham aytgandi shularni gapidan keyin ular shunaqa deyishyapti Amerikada barib ular ko'rib turibdi-yu vaziyatlarni unaqa-unaqa deyishgandan keyin dadam ko'nib bo'lgandi qarorida qat'iy edi keyin yo'q deb ularni ham fikrini naqil qilishdi menga borib anaqaganda menga olib keladigan puli yoki ishlaydigan menga ish emas qiziq emas ishlaganda o'zini xarajatini qoplab tursin muhimi o'sha yangi bilimni olib dunyo ko'rib dunyo qarashini kengaytirib kelsin degan narsalar bo'ldi keyin o'zimda nima uchun o'zi bu niyatim yo'q edi work and travelga topshirish men o'qishga topshirib ketaman degan edim qaytadan yana birinchi kursda bo'lsa ham o'qiyman amerikada deb topshirgan edim o'qishlarga ham lekin ular o'qishmadi work and travel meni niyatimda bo'lmagan rejamda ham bo'lmagan kim sababchi bu bu juda ham tez bo'lib ketgan IELTS o'qituvchim shaxsiyatga birinchi tavsiya bergan work and travel boshlandi topshiring ham hayli deb e'tiborlik qildim undan keyin target consultingdagilar muxlisa keling topshiraylik boshlandi ochildi voy siz olasiz topshiring yo'q birinchi kurslar ololmas ekan-ku viza nima qilaman shuncha xarajat qilib topshirib deb o'zimda bo'lmagan niyat xohlamagandim lekin shunaqa gaplarni aytaverib targetdagi konsaltingdagilar ular turtki bo'lgan o'zi aslida topshiring topshiring deb hujjatlarni yig'ib xalqaro pasportlarni olib yo'q edi chunki yoshim yetmagani uchun qancha muammolar bo'lgan bu bilan keyin hamma hujjatlarni tayyorlab olganimizdan keyin javoblar kelgan intervyularga ham olingan maksimal 10 ball bilan qabul qilinganman shunaqa xursand bo'lib ketganman keyin ish takliflari kelgan 20 dan ortiq ularni tanlaganmiz undan keyin programmani pulini to'lash 10 kunda keladigan narsa 2 kunda kelgan shu darajada tez bo'lib ketgan DSlar 20 kunda keladigan narsa 5 kunda kelgan viza uchun odamlar mayga o'chirib olayotgan bir paytda menikini sponsorim 8 aprelga olib bergan shu darajada tez bo'lib ketdiki jarayon o'yladimki demak ha men taqdirim borishim kerak ekan shuncha imkoniyat bekorga oldimdan chiqmayapti oldingizdan amerika uchun qo'ygan maqsadingiz uchun yana qayta qayta imkoniyat chiqaversa ishoningki albatta borishingiz kerak bo'lgan joy taqdiringizdagi narsa va bekorga alloh oldingizdan shuncha imkoniyat chiqarib qo'ymaydi demak o'shaning uchun harakatni qilib to'xtab qolmasdan demak suhbatimiz boshida aytganim sizda shaxsiy blogingiz bor telegramda yurgizyapsiz demak siz sotsialniy loyihalarga ham qiziqasiz ha sizga o'sha blogingiz nima uchun kerak telegramda adashmasam ha telegramda blogimni nima uchun ochganman men asosan faqatgina universitetda o'qib yoki ishlab qolishdan tashqari ijtimoiy loyihalarda ham qatnashganman va o'shandan olgan tajribalarimni bo'lishish uchun o'qishdan ishdan chet elga o'qishlarga topshirish bo'yicha tajribalarim borligi uchun shularni bo'lishish ko'proq insonlarga bo'lish maqsadida ilmimni tarqatish maqsadida ochilgan blog zo'r demak azizlar demak yurtdoshlarimizga tavsiya qilsak bo'ladi blogingizni ha albatta demak shu videoyimizda hozir mana chiqadi hozir blogingiz marhamat a'zo bo'linglar va mana shunaqangi o'zimizni yurtimizdan chiqqan shijoatli qizlarni qanaqa tajribalarini menimcha o'rtoqlashgan bo'lsa siz o'rganadigan bo'lsangiz o'ylaymanki siz ham shunaqangi yutuqlarga erishish imkoniyatiga ega bo'lasiz demak hozir mana ekranlaringizda ko'ringan bo'lsa shunga a'zo bo'lib qo'yinglar ovozli chatlar videolar har demak amerikada ham taassurotlarni o'rtoqlashib borasiz demak o'sha sizdan bundanda yaxshiroq bundanda kuchliroq
kontentler kutib qolamiz, xudo xolasa. Niyat qilib qo'ydim, work and travel bo'yicha juda ham chuqurroq, kengroq ma'lumotlar berishni, chunki YouTube'da ham, boshqada ham izladim, vloglar o'zbek tilida kam. Kam. O'shaning uchun o'zbek auditoriyasiga kengroq ma'lumot yetkazish uchun, Amerika madaniyatini chuqurroq o'rgatish uchun ham, yana ham kengroq miqyosda yuritish niyatim bor hozir Amerikaga borgandan keyin. Zo'r. Demak, ishlaringizda muvaffaqiyat tilayman, o'qishlaringizda muvaffaqiyat. Azizlar, Amerika vizasi bo'yicha ko'rsatuvimiz bugungisi nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha, keyingi mehmonimiz bilan suhbatda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Rahmat sizga muxlislar. Rahmat katta, taklif uchun, hammasi uchun. Rahmat.